hozirgina bizni telegram manzilimizga kelgan bir xabarni sizga o'qib bermoqchiman kazzoblar odamlarni aldama bizni domlalarimiz payg'ambarimizning hadisini aytishyapti fathdan so'ng hijrat to'xtatildi deyshyapti. nimaga senlar hijrat jihod deb odamlarni aldayapsan hijrat bugun yo'q hozirda biz kim haqiqiy kazzob va kim kimni aldayotganligini bilib olamiz imom buxoriy va imom muslim o'zining sahihlarida keltirishicha abdulloh ibn abbos radhiyallohu anhu bunday deydilar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki fathdan so'ng hijrat to'xtatildi ya'ni makka fath qilingandan so'ng madinaga hijrat to'xtatildi lekin hadisni davomi ham bor lekin hadisni faqat mana shu yergacha qirqib odamlarga aytib odamlardan haqni yashirayotgan odamlarni ollohni yoldan to'sayotgan ba'zi mullalar nima uchun mana bu hadisni chala aytayotganligini hozirda bilib olasiz hadisni davomida payg'ambarimiz aytadilarki albatta niyat va jihod boqidir. agarda sizlar jihodga chaqirilsangiz qo'zg'alingiz dedilar endi de mana bu videoni mana bu hadisni chala aytib odamlarni Allohning yo'ldan to'sayotgan mullalarga va mana bu hadisni chala eshitib amal qilayotgan ba'zi birodarlarimizga yo'llab qo'ying mana bu hadisni boshini eshitib ya'ni fathdan so'ng hijjat to'xtatildi deb mana bu hadisga amal qilayotgan birodarlarim mana hadisni to'laligicha eshitdingiz endi mana bu hadisni to'laligicha amal qilishingizni so'rab qolamiz chunki bugun mazlum islom ummati sizlarni yordamga chaqirmoqda Oh <laughs>